Assalomu alaykum, nimaga jigarlarim, qandaysizlar? Ana shuni Sizlar kiyib bilan tashlaymiz. Old комната. Oldingi комната va ya комната, yaxshimisizlar, jigarlarim? Bugun biz sizlar bilan reyting ko'taramiz, reyting топ 1 ga chiqishimiz kerak. Qo'taq deyapti. E, qisay. Давай, unda boshlaymiz, buyuk jang. Buyuk. Jang. Sen buyukmiding? Amir Temur bo'lganman. Ko'rishmadim, ko'r. Men moshina olishdim. Xo'sh, Men moshina. Menda Jiguli bor, nima deyapsan? Давай, короче. Hazil qilaman, jigarlar. Konkurs qo'yganman. Konkursda kim qatnashayotgan bo'lsa, Qo'yishini yurishni bermaymiz. Hazillashni beramiz. 1000 UCdan birinchi o'ringa 1000 UC, ikkinchi o'ringa esa 325 UC, uchinchi o'ringa 60 UC beramiz. Bu uchun bizni топ 1 ni yutishinglar kerak. Давай, qaranglar, mana buni jiyanim ham qatnashgan, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri ola. Давай. O'zingga kiramiz, nimaga kiryapmiz o'zi? Ha, odamlar, Bilmasam, odamlar bor. bilmasam, Lekin nimaga mana yotib o'tiribdi? Bilmayman. Nima bor ekan? Tomoning, tomoning. Брат Леха, Леха, Леха. Топ 1 dan chiqamizmi, jigarlar? Топ 1, топ 1. Nima deysiz? Agar biz топ 1 olsak, dunyoni egallagan bo'lamiz. O, yangi yilga qo'shiq keladi. Voy, bechora. Uyim bo'sh qarakan. Katta. Bo'ldi, Faqat давай, давай. molim yo'q ekanda. Pachinga tushamiz, pachinga deydi. Pachinga tushamaymiz, talab tashlaylik, talab tashlaylik. Pochinki bormidi bu yoqda? Mana, men sizlarga ertaga aytaman, eng zo'r YouTuber Instagramda kanallar bor, Fayoz mayli, Fayamin.uzga follower bosib qo'yinglar va bu ham konkurs qiladi yaqinda, o'shanda sizlar yutib. To'g'ri. Birinchi o'ringa shu 1000 UC beraman. Birinchi o'ringa 1000 UC berasiz. O'tib Sendan o't qo'shaman. 1000. 1200 ber, 1200 ber, mendan oshir. 1002. Yo'q. 1200. 1300. Sendan oshdim. Menga ko'tarib tashlaysan. Да, ikkinchi o'ringa nima berasan? Ikkinchiga o'ylab qarasam 720 ber, menkidan ko'p bo'ladi. 720 beraman. Uchinchi o'ringa tabrik, assalomu alaykum. Keyin bitta akkaunt beramiz. Lekin yetti akkaunt beramiz, keyin konkursimizda qatnashasizlar. Fayamin .uz. Birga ikkovimiz konkurs qilyapmiz, birga korporatsiya qilyapmiz. Yaqinda bu bilan adim o'ynaymiz. Instagramga joylab qo'yamiz. Obuna bo'lib ko'r. Ana o'sha videoga like bosinglar. Bilasan. Nimaga o'ynaymiz? Ha. Yig'layapman buni. Urdim mana. Fayamin o'lmas tizza deb yozib qo'yinglar. Tizza? Qavon deb yozasizlar. Yomon kuldiryapman. Voy ana. Buni akkauntga 10 UC tashlasanglar, katta ana bo'lasizlar, lekin rag'batlantirish. Sizlarga tashlab beradi ko'p aytaman. Balla, balla, qaranglar. Siz o'zi trendga chiqib ketgan narsani ko'rsataman, jigarlar. Bitirib bosib qo'yamiz. Bola, meni uyim yonib ketdi. Pul Qo'taq beringlar. deyapsan, yongani yo'qku. Mana endi o'zimga men BMW M5 sotib oldi. Ortimda turibdi. Kemachaku. Bunda to'rtinchi sezon sochi bor, bilasizlar. Menda bor mana. Mendayam bor. Faqat kalga oldirgan dedim. Kalga oldirgan. O'ylab qarasam. Buyuk jangda nega Evit yo'q? Bolalar komment yozib Bu buyuk-ku. Qara, komment yozib qo'yinglar nimaga yo'qligini. Qo'yadi. Yana ay, bilaman nega yo'qligini. Kimga? Hamma uyga tushasdi. Bo'lmasa o'lib ketasiz bu. Aldaysan, Sardor. Men aldamayman, 50 ta shokoladim bor. O, bile. Kimga 50 ta shokolad kerak? Kommentga yozinglar, kimga 50 ta shokolad. Yaqinda stream qilaman, o'sha streamda mana Payamini yuzini ko'rsatamiz. Go'mi? Payamini yuzini давай ko'rsatamizmi? Payami? Payali olala degan. Ibn Sinoning bir gapi bor. Payamiga, Payami Ona degan. bir bo'lib qo'ying. Menga obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar, 1K bo'lsak agar. 1K emas, mana 100 ta bo'laylik, obunachimiz 100 ta bo'laylik. A, bizlarga ham bosinglar, bizlarga ham, biz ham odammiz. Konkurs qilinglar, konkursda qilaman. Konkurs agar 100 ta ana layk, obunachi chiqsa, va ekran yig'ib bersalar, konkurs qilaman. Konkursda esa hammasini birga sizlar bilan birga qilaman. Nima qilasan? Yo'q. Payami bilan birga o'tirib ko'ringlar. Вообще kuldilar. Kuldirgib, kuldirgib kular. Agar sen shu yerda yotmoqchi bo'lsang, maslahatim yotma. Igna bor ekan. Aldaysan, Sardor. Aldamayman ben. Kutubxonada o'tiribdi. Yomon emas, kutubxona, kutubxona, yangi gap, kutubxona. Kim Jinnimisan? Kravatda o'tirib kutib qo'y. Aldaysan. Aldamayman men. Emulyator yonida o'tiribmiz, kompyuter yonida. Ha. Negadir kompyuter ko'ryapman-da. Qo'yib beraymi? Qo'shiq qilib. Ağlamadım kesmiş. Ey dovi dovi. Ovozingga tushganmi nima buncha xunuk? Ana shu kim pul tashladi, aytinglar. Menga tashlab yuboringlar. Kartadaqa video xurda qo'yib ketaman. To'g'ri. To'xta ham qo'yib ketmaydi bu. Men bilamanki. To'xta, o'ylab ko'rsam, men hayotda bo'lgan narsa PUBG'da bo'lmayapti. Agar biz tomga o'tsak, tom teshilmayapti. Faqat eshik sinadi. Qarang, qarang. Qarang, man yordam degan Cerebro. Bu Frown, bu Lamborghini, bu esa X-Wit, Varon, bu esa Frown bor edi. Bu esa anavi Moto, bu esa Bugatti, bu esa anavi Lamborghini Urus. Ovoz chiqishi deb yozib qo'ygan-ku. Bu esa mana shunaqa qilamiz, yordam. Anavi bu Cerebro. Qarang, Ovoz chiqishi. Cerebroga tushdi. Bo'g'di kelsan. Hamma shunday, 100 sekundda Cerebroga tushamiz, to'g'rimi? To'g'risini aytsam, Leninga bog'li emas. Nima Lenin bizada yo'q? Bilmayman, bilmayman, bilmadim. Lenin tushirish hamma YouTube'da oson, oson deydi. Nimaga ularda tushirgan odamlarda yo'q? Borku, chet bilan ishlatsa bo'ladi. Nima? Sen chet o'tkazmagansan. Banga ketaman. Shunday zo'r akkauntim banga ketadi. Bang bo'lsa ham chetlik bo'lasdi. Chet ketadi. Chet ketadimi? Lekin yo'qoladi. Qanaqa chet ketsa lekin yo'qoladimi? Yozib qo'yinglar kommentga. PUBG banga kirsa akkaunting yo'qoladi-ku. Yo'q. Yo'q, bo'ladi. Просто 2 yil 3 yil chiqdi. 2 yil 3 yil? Ha. 2 yil 3 yil bo'lsa, Bile hammasi drabashga bosib ketsin. A, bitta odamni ham o'ldirgani yo'q. Hammasi uxlatishganda. 22 kishi qolibdi. 23 ekan. Agar odamlar chiqib ketadi, hamma chiqib ketadi, dacha. Dacha? Nima hovli yo'q? Nima dom yo'q? Abi. Nimadan? Hamma joyda metanga o'tib yotibdi. Shuning uchun dacha deyapti. Dacha? Mana dacha. Payami. Demak, bu dachada nima hamma dachada ana bu bitta ana bu Nima bu? Dacha? Nima deyapsan hozir? Dachada, dachada, dacha. Mana, ana. Jiddiy PUBG Mobile. Baloyam qilganing yo'q-ku, sen haydab yuribsan. Farosat, loy bo'ladi, loy bo'ladi oyog'ing. Asfaltdan hayda. Men o'lay. Pachinki degan, pachinki, pachinki, endi ketadi. Pochinki? Pochinki, pochinki. Pochinki, pochinki, hamma pochinki tushsin. E, hazillashib, pochinki tushmasin, yurib ketamiz. Ovoz o'zgartirib dublyaj qo'yaman. Mana nima qila olaman. Tez qo'yasan. Dublyaj? Ovoz o'zgartiraversan. Ha? O'zgartirib. Voy, Konga. Norm, norm. Bular. Nima pochinkiga to'xtading? O'lib ketamiz deding-ku. Bilmadim. To'xtayim kelib to'xtadi. Kamonni olma. Deb gapirish kerak mana bolalar. Kamonni olma, o'lib ketasan. Bunisi videoda ana borku, eng zo'r niklar O'zbekistonda eng zo'r ana nik borku, bilasizlarmi? Nik? Ha. O'zbekiller. Va Kill? Ha, O'zbekiller va knyaz. Man kill degani Kill. tin deb o'ylasdim. Chunki aytak bir chaqir chuqur qilayotgan borku deydi. Chaqir chuqur o'ynayman deydi-ku. Labu buning ismi Labu bu emas. Aslida Labu bu. Nima deydi? Pokemonning ismi Pokemon emas, aslida Poki. Pokemon deydi. Dasturxon bo'ldi, bilmayman. Bu odamning ismi Dunno emas. Ha, bir Dilolo. yangi yil qilamiz dedi. Yangi yil Yangi o'tib yangi yillaring bilan obunachilar. o'tib ketdimi? Yangi yil o'tib ketgan kechaydi yangi. Bugun 1 Man yanvar. man uyimda o'tyapti yangi yil. Chaqiring. Chaqir o'tib ketdi. Navro'z o'tib ketdi. Shu obedda keluvdi, ketdimi deymanda. Bilmadim. Xiaomi X5 90. Xiaomi nuqta o'zi edi-ku. Endi прикол. Aytaymi nimaga? Kim bilan kimdir men bilan birga qilmoqchi bo'lsa, lobby kerak bo'lsa, odam menga ozgina populyarga tashlaydi. Populyarga shuni ovolaman. Ozgina uncha ozgina tashlayman. Obunachingizdan bir tashlayman, bir tashlayman. Birdan bir qo'ying deb tashlavaring, olaman. To'g'rimi? Aldayapti, uni uyida shokolad yo'q, manikida 50 ta bor. Shokolad kim yeydi? Shokolad yeykanlar, Kim buncha kamon nima qiladi? Voy jalam, nega olmading? Men 96 deb qo'ygan. Boshqa ism yo'qmidi? 16 400 bo'ladi. Nima son bilan qo'ygan? Bilmayman. Akim. Ular so'zlar-ku. Akam, mana akam, O'yla. ukam, turim, Tursunga turim, to'g'rimi? O'zi Yumpining ismi Yumpi emas. Nuppi bo'lgan. Nuppigot. Nuppigot onalar tagligi deydi, nima deydi? Onalar suti tagligi. Onalar tagligi. 16 kishi qolibdi. Biz hech kimni o'ldirganimiz yo'q. Ko'rlagan kerak kelib topingiz qo'yaymi jigarlar? Yangisi? O'zi kel, o'zi bir keldi, bira. Agar signal bosib tursang, qanaqadir ovoz chiqar ekan. Instagramda ko'rdim. 6 ta obunachisim bor. Obunachisi bor, obunachi. Kimda 6 ta obunachisi bo'lsa, tashlasin, obunachisim bor deb. Omunada ala deysiz. Kommentga yozinglar. Isming nima? Ya kometa. Ya kommentda tovon denglar. Ben nekin yok Instagram'daki. Onasi guch. Payami, Payami, Payami. Hayır, Payami. Ana diyor değil. Payami. Tuzla diyor oğlum. Ramik tuzla dedik katil. Doğru mu? Ha. Tovondan o'sgan keraksiz. Jun deb yoz. Tovondan o'sgan jun deb yozdinglar buni. 20 bo'lyapti. Tovondan jun o'smaydi-ku jinni. Sen aytyapsan. Men aytyapman. Aytsa. Moshina chiqib signal bosib zo'r ovoz chiqardi. Aldashibdi. Aldab sotishdi. Ishlar haydash mazzami? So'ngda PUBG'da ham gaz soladigan joy bor-ku. Elektromobilga nima solamiz? O'ylab ko'rding? O'ylamayam. Miyang portlab ketar. Nima bu yoqqa Tesla yozmagan? Leon. Tesla yozdi. Ko'taring, brat, ko'taring, ko'taring. Ye, pichoq bilan. Nimani bosyapsan? Kim bos, hech kim ko'tarmay qoladi. Bos, o'lib ketasan. Chiqqaningcha. U To'xta! Brat. Ha, nima bot ekansan? Shunaqa Instagramda ko'rib qoldim shunaqa video. Vay. Maylama, babu o'lib ketarsan. O'lmadim, chiqadi. Mayli, mayli, mayli. 6+. Norm, norm yo bormi? 6+. Sen 12 yoshdan kichikmisan-ku. Men 96 yoshman. Bilasizmi? Ye. Madam, voy jala. Hey. Bo'lyapti, nima bo'lyapti? Ya, Biz o'g'il bola deb o'ylagan edik. Lekin lombosi bor ekan. Voy, Lombo. Bilasanmi? Voy, pishirdi. Nimaga telefonimni olib kelmadim deb o'ylayman. Fayamin nuqta com. To'xtang, hozir ko'rsataman Fayamin. Ha, zaryad tugab qoluvdi. Esimdan chiqibdi. Yo'q, endi aytib qo'yardik. O'ylab qoldim. Nimaga keysingni ochmaysan? Aytaymi, sariq keys ketgan onasini emsin. Vaqtida ochish kerak edi. Men senga aytuvdim. Qarang, vaqt bergandan keyin 12ta berib qo'yildi, qayerdan bildim. Ha, buzoni ochasan endi. Yo'q. Mana sezon. Ha, sezon ochasan. Qarang, mana bunasi kelar ekan, ey. Mana bu chayon bala kelar ekan. Sendan ham zo'r. Sen o'qigan kitobni men yozganman. Sendan oldin bilasdim. Men bilgan bo'lsang yaxshi-da. Instagramga kirmaysan. Bilganimni bilaman deyman-da. To'g'rimi? Sen bilmaysan. Yo, nimaga? Shuni bu yil jang o'ynadik. Bilmayman. Evet o'ynasak, ulasmi? O'ynaymizmi? O'ynaymiz. Davay, ketdik, Levik o'ynaymiz. Levik? Men event dedim-ku. Eventi borda shu PUBG'dan ketganingga bir 3 oy 4 oy bir event deysan. Ha. Event ichida bo'ladi. Rangli ichida bo'ladi. 2026 keldi. Nega men shampanskiy ichmadim? Bugun Chunki shampanskiy yo'q edi. Bugun ichamiz. Ochib turgansan shampanskiyni o'zi. Yo'q, shampanskiy, yo'q, shampanskiy deb ichmaganman. Men vaqt ochganman. Keyin hammasini ichib uxlab qolibman. Aldama. Pivo ichganman bir kosa. Aldaysan, Sardor. Hazillashdim. Nega birovni aldaysan? O'ylab qoldim. O'ylab qol. Axlab o'ylab. Nega ko'rpachada ichida paxta bor? Bilmadim. Bilganlar To'g'risini bilmadim. Kommentga yozinglar. Shu bilganlar ko'rpachada nima paxta bor. Yumshoqligi uchun menimcha. Paxta ko'p bola so'p tashlaydi odamlar. Qo'rqib yotibdi. Odamlar u men bodomni. Bodom? Alma deb o'ylagan edim seni. Ye, o'lib ket, o'lib ket. O'lib ketding. 19 8 7 qo'tyapti onasi. Qo'tatdan shuni qo'tadi, poyezd deb qo'tadi. Payamin yonida. Jamoa tayyor. Tayyor emas. Hammasi bor botaka. Botaka. Davlat kirsaydi. Davlat? Davlat bugun kirsaydi. Ha, davlat kirmaysan. Keladi-ku bo'lgan. Hindistonlik. Agar eventga tushsak, o'lib ketamiz. Levikka. Ismsiz joyga tush. Yelena Elfin. O'ylay buzuq. Qarang. Shunaqa nik borki, mana. Medicine Estela Elfi. Esta Protoket qo'y. Adashdim, bu Ingliz tili ustozi nima o'qityaptimi? Men ingliz bo'yicha Englishman-ku. This is English, bro. Fotoxe. Fotoxeni bilasiz. Oh my God. Yes, baby dedi. Oh my God. Oh my God. Shuncha pistolet tashlagan. Ana shu qarang. Miyamda 15 million pul borda. Mazza qilib 15 kun ishlab yur. 15 kun ishlatsan. Ortganini boshqa narsalarga ishlatsan. Bitta muammo borda. Shu miyamdagi 15 million qanday chiqarib olaman? Bilmayman. Qani, bankka borasan. Kallani miyang yo'q, doktorxonaga borasan. Kallani miyang sotasan. Miyang keyin esa beradida, короче. Miyamda pul bormidi? Miyang sotasan, bironta oladi, bironta kallasi qo'yadi, miyasi yo'q. 15 million. Yo'q, miyasi yo'q odam o'ladi-ku. Bilmayman. Einstein kim o'zi? O'zim eng Einstein bo'lganman. Keyin Einstein bo'lib ketganman-da. Ye, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Shuncha qiynalib ketib degan edi. Jismoniy tarbiya ustozimiz. Oy, oy, urib ketibdi, borki. Urib ketmadi, pichoqlab ketibdi. Internetim o'chami. O'chmadi, o'lib qoldik. Wi-Fi noto'g'ri topmay qoldi. Wi-Fi. Wi-Fi. Volvo deyiladi-ku, inglizchani bilmaysan sen. Bilmasak, bilmaymiz. Ana shu joyga tushamiz. Bu yoqda esa to'rtinchi bor. To'rtinchiga gul beramiz. Lekin gulni qaytadan topamiz. Gul berdik, tikonsiz. O'ynab bering. Ishtonsiz. Yo'q, sen bo'lasan-da. Nima deymi? Ha. Kecha meni urib ketding-ya. O'tirdim, jimgina urib ketyapsan. Nima alam qiladi-da? Yix, 3 ta, 4 ta 416ni nima qilaman? 4 ta. O'qini nima kerak qolganini? Sumgamda qara, bir baloni bir balo yo'qda. O'qini deydi menga. Nimaga buncha kichkina sumka olgansan? O'zi shunaqa berganda, yerda yotibdi ekan, nima qilib? O'zi berildi, men olib oldim. Nima qildim men hozir? Puling yo'q-ku. Puling bormi? Bor, millionerman, millioner. O'zi $2 puling bor. Jompon ovo o'lib ketma yana. Buyuk jang, lekin bu buyuk emas. Qani ma'no? Buyuk jang, buyuk. Qishloqcha gapiramiz, qishloqcha. Qishloqi? Aytdiki, bugun aytdim qishloqqa dedi, kim taqib ko'rding? Bugun men Instagram. PUBG qildim. Lekin PUBG'da TDM o'ynab o'tirsam bittasini ko'rdim, ismi insoniyat ekan. Bugun nimani ko'rdik? Bugun Nikda. Ikkalamiz Nikda nimani ko'rdik? Qanaqa nik ko'rdik? Hayal, ayt, qanaqa nik ko'rdik? Ha? Ha? Nik qo'taqmidi? Voy, nima so'kding? So'kmadim, sen aytgan gapni aytdim men. Nima deganman? Buni oila davrasida ko'rganlar bor. Agar men o'zim ham ko'rib qolsam, meni o'zing o'zidagilar o'ldiradi. Bu videoga kirma. Men aytyapman. Ibn Sinoni maslahatini ol. Ana Navoiyni ham nima olganman. Bo'yi pastlardan ehtiyot bo'ling, chunki ular toshga yaqin. Degan ekan Ibn Sino. Lekin bu kirasiga gap aytaver ekanda. Ayni Ibn Sinoda u. Uy uy uy. Yana bir gapni aytgan Ibn Sino. Isming nima? Degan ekan. Yakometa degan ekan. Yakometa degan ekan. Kim bu o'zi? Ildizli. Yulduz. Tovonni yeyam deb boraman, nima deyapsan? O'ylab qoldim. Nega tovon? Nega qoshim sochimdek o'smaydi? Bilmayman. Bir xil narsa bo'ladi, lekin suv ham tegadi, shampun ham qoshga tegadi, to'g'rimi? Qoshni shampun bilan yuvasmidi? Ko'rmadingmi sen anavi qilib savun bor yashil. Sochni o'zdirar ekan. Ko'rdingmi? Ha, bitta tup sochni millionta narsa bilan yuvishga nima kerak? Mana bunda ham 10 millionta tuk bor. Millionta tuk bor. Kuti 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 pati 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 deysanmi? Tuk degani aytaymi nima degani? Jin, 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 jin. Yo'q, Jinmi? Jinmi? Jun. Aldaysan, Sardor. Senga bir muhim gap aytsam, bu gapning maqsadi bu videoni o'tkazib olmasliklari uchun. La li la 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 li la la. La liga la la dedi. La Liga. La Liga. Mana. Miyav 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 miyav. Buning ma'nosi Miyav, miyav. Miyav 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 miyav. Buni eshitgan mushuk aytibdi: "Miyav miyav miyav." U mushuk aytganki: "Miyav miyav miyav." Nima bo'ldi shu bilan? Shu bilan nima Javobi bo'ldi? Miyav miyav miyav. Ah, miyav, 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 miyav. Men pishak tilini da O'rgandingmi? O'rgandingmi? Ha, Ketdik, ertaga bitta pishak borda, marakasi bo'lgan, borish kerak ertaga. Давай. Osh qilyaptimi? Nima qilyapti? Nahor, nahor qizim chiqaryapti. Voy, bilaman, men milliarderman o'zi. Qaranglar, qizlar uchun prank chiqaramizmi, qizlarni o'rash uchun? Prank. Pranki, pranki. Bu yoqda kuchuk ham yo'q-ku, nimani qilasan? Ip bilan urasan, ip bilan. Ip. Yo'q. Yangi so'z chiqdi. It xiyonati egasiga. U xiyonat shunday bo'lganki, odam kelayotibdi ekan, it ko'chaga chiqib ketibdi. Xiyonat. Og'dura bir qiz avuda. Ehtiyot bo'l, bu yoqlarda ko'p odamlar bo'ladi. Yo'ta ana shunday. Yo'ta. Uxlab ham qoladi. Shunday yotadiki, Uni eshitgan Navoiy bo'lib qopti yovvoyi. Nega u yovvoyi? Bo'ri bo'lgan yovvoyi. Navoiy. To'g'ri, bo'ri bo'lganmi Navoiy? Dinozavrlar nima uchun tovuqlarga yaqin? Chunki ularda uchta oyog'i bor. Ular ham tuxumi bor. Nimaga bo'lmasa tovuqni qo'li yo'q? Qanoti bor. Il classico. Qachon il classico bo'lar ekan? Demak, men dinozavrlarni yeyapman. Kerak boraymisan sen? Kechga dinozavr go'shtidan kabob. Yo'q, choshlik, choshlik. Ertacha mol dedim endi men kechga. Moliti mamont go'shtidan kabob. Mamont. Aytagi nima, qaysi beradi? Og'zing sasiyapti. O'ldim, o'ldim, o'ldim. O'ldiman. Ana. Aytdim senga, o'zing bos yerimni dedim. Bu ko'p moshina haydamagan. Aka, sizlar suvni suyinglar, biza ketyapmiz. Mayli. Давай, ketinglar. Olib beraman. U qilaganmi? Qilaganmi? Olib kelinglar ko'p bilan. 2 soat olib kelinglar. 2 soat. Yo, 3 4 soat olib kelinglar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 1,5. Давай. 1,5 emas, 1,5 emas, sen ikki deysan, men ikki deyman. Jinnimiz. Parhez qilganman, parhez qilganman, parhez. Ye, o'lay, parhez nima edi u? Bilmaydi bu. U har kuni ko'rsang buni Yusufxonga o'xshatasiz. Yusufxon bor, bilasizlarmi? Nega olyapmiz, jim bo'l. Avokadroni og'asi, avokadroni og'asi. Avokado. Avokadro, avokadro, avokadro. Avokado deyapsan-ku. Avokadro deyapman. Qavun demaganing qoldi. Tarbuzbek, Tarbuzbek bor bilasanmi? Google parol terib beradigan. Uuu, kommentda. Tarbuzbek? Almabek yo'qmi? Yo'q, Tarbuzbekni ukasi bor. Ha. Давай Sobir uka. Ping. Choybek yo'qmi? Choybek. Qorabek bor, Qorabek. Oqbek yo'qmi? Oqbek. Zulmonbek bor, Zulmonbek. Zulmon. Zulumiston, Zulmon, Zulmon, Zulumiston. Yo'q, Zulumiston, Zulmon, Zulmon. Ilonni kim haydaydi? Kim ilonni haydaydi? Ilon? Lan buzuq so'z dedik. Ilon dedingmi? Ha? Ilon is. A men ku ilon haydaykan. Skuter, murabbi, esingdami? Ha, akam haydaydi. Uni haydagan odam, o'layotgan odam tirilib ketadi. Kim uni aytyapti? Qaysi kim uni aytyapti? Yo'q, eshitilgani yo'q-ku. Bunga bola o'tyapti ekan. Onang balasi. Jenib. Nima deymi? Hoy, nima deymi? Men aytaman. Ayami, ayt, ayt. Sukubek. Ayt. Ot. Quloq o'liblar ketsin janob. 6 plyus. Nega 6 plyus chiqadi? 13 plyus, 13, 13, 13. 6 ko'rsatdik-ku. 6 ko'rsatgan bilan, ko'rsatgan bali bu. Biza ko'rsatgan xolos. Ketib boraman. Uy. To'g'rimi? Uy yutib oldik. Endi biz boymiz, 80 ta uy sotamiz. 100 taga sotamiz. 100 ga almashtirmayman ekan. Bilaman. Shunchaki hazil. Dovbay qaytib kelmasang ham mayli. Va 2026-yil keldi. Kecha keluvdi, kecha keluvdi, jigarlarim kecha keluvdi. Ey jinni, soat Fayami adashadi, Fayami adashadi. Bu kecha uxlab qolgan Fayami, yangilik kutolmagan. To'g'rimi? A endi qavunni ustidan suv ichgandan keyin. Voy, rost shu ishqorlikmi? Aldasak, Sardor. Hazillashdim. Bodringni ustidan suv ichib qo'yuvdim. Hali dapchan qo'shib. Qishda davcha nima yeydi? Давай, okey, birodarlarim, ikkinchi Okey. kuni ko'rishamiz. Ingliz tilini bilgansan-ku. Videoni tamomla. Давай, jigarlar. Okey, let's go. My name is Ili Polo. Qaranglar, mana ultimate'ni ochamiz agar minus kuni agar 100 like sizlardan birdan ko'rsam, keyin mana ultimate'ni ochamiz, qaranglar ko'rsam. Oldingi o'zi kipti, oldingi o'zi kelgan. O'zi? Qarang, qaranglar, full qilib ko'rsang sizlarga. O'zi degani homiladorlar tekshiradigan asbob emasmidi? PUBG'da o'zi degan narsa bor, ey, Fayomi, Fayomi. Demak, o'zi bilan qoni Mana katta kelgan, mana kelgan. ayollarni otamiz. Texnologiya. Mana o'zi deyiladi, mana. Mana o'zi, ey, bir level. O'zi. O'zi. O'zi degan boshqa Muzey. narsa ekan. Muzey. Demak, buni ichida qilich bor. Tovuqlar bor. Qilich yo'q. Давай, jigarlarim. Demak, tovuq bor. Xayrlash Fayami. Давай. Fayami akkauntiga aytgancha obuna bo'lib qo'yinglar. Jigarlarim. Fayami.uz. Fayami.uz ko'rsataymi o'zi? Tutani ko'rsataman sizlarga. O'zimni akkauntimga obuna bo'lib Kun qo'ysanglar. kuni videolar qo'yamiz. Bir ikki kundan keyin kirsanglar yomon ko'p video Hop, bo'ladi. Bugun ko'rsatamiz. ochdik. Ko'ramiz o'zi. Mana Instagram, mana kirdim. Videoni ko'rsatmagan ko'p. Mana menga ham obuna bo'lib qo'yinglar mana akkauntim. Mana akkauntim, короче. Bilasan, bu o'g'il bola deb o'ylab. Elnur Davronov jigarlarim. Ana shu akkauntga bitta follower bosib qo'yinglar jigarlar. Endi meni videomni ko'rsatmagan. Fayaminikini ko'ramiz, Fayaminikini. Mana bu yerda bor, men video tashlagan Fayami. Almashtiring akkauntingni aytgancha. Sizlar shu Fayami kirasizlar pastga. Fayami.uz. Mana Fayami.uz deysizlarda. Mana shundaymi? Ha, okey. Okey deb bosasizlar. Sizlar Aldaysan, Sardor chiqib keldi. Fayami emas, adashdik mana. Fayami? Fayami.uz. Jim bo'l, internet yomon ishlayapti. O'chib qolibdi-ku. O'chib qolibdi. Shuni oldin achsang o'lasmidi? Kutyapman, Bu kutyapman. videoning oxiri shunday kulgili videosiz hech man etiladi. Hozir ko'rsataman. Umuman chiqib ketmaylik turinglar. Jigarlarim, videoni ko'rib olinglar. Kulib o'lasizlar. O'lish yordam turib tursan, kulishdan ol. Mana ey chiquvdi. Uy, mana Mana Fayami birinchi eshitinglar. Yemayman. Jigarlar. Давай. Sog' bo'linglar.